Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah ve ba'd. Assalamu aleykum. Kadirdan ustazlar, aziz birodarlar, akalar, ukalar, opa singillar. Bugün acayip bir faizli dargohda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin muhabbetlerinden o zotga bo'lgan, yani ishqimiz, o zotga bo'lgan mehrimizden bu joyga yig'ilib turibmiz. Bu dargohga kelib Habibimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'nin siyratlaridan eshitib, o zotning xulqlaridan xulqlanib, o zotning izlaridan yurib, qiyomat kuni jannatda o zot bilan birga bo'lish orzusidagi odamlar yig'ilganmiz. Bu joyga boshqa nima olib keldi sizni? İlla Rasulullohga bo'lgan muhabbatimiz olib keldi. Endi sizga bir xushxabarni aytayin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ham bizni yaxshi ko'rganlar. Hatto bizdan ko'ra bizni yaxshi ko'rganlar. Ota-onamizdan ko'ra ham bizni yaxshi ko'rganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning tamomiy hayotlari ummatning muhabbati uchun fido bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo Duho surasida وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى dedi. Sizni adashgan holda topib hidoyat qildik dedi. Rasulullohning adashishlari zalolat adashishi emas edi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom mana shu ummatni qanday qilib to'g'ri yo'lga olib chiqsam bo'larkin deb adashganlarini aytgandilar. Alloh subhanahu va taolo u kishiga vahiyni berdi va biz uchun eng to'g'ri ko'rsatmani, yo'llanmani Rasululloh berdilar. Jonlarini xatariga chiqqan bo'lsalar, qorinlari och yurgan bo'lsalar, boshlariga kelgan tashvishlarni ko'targan bo'lsalar, hammasi biz uchun edi. Bizning saodatimizga, bizga ko'rsatadigan yo'l uchun payg'ambar alayhissalotu vassalom fido qildilar har narsalarini. Tug'ilgan joylaridan quvildilar, orqalaridan suyuqasga uchradilar. Dünyadan o'tishlari düşmanning bergan zaharidan o'tdilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom biz ummatni juda ham yaxshi ko'rardilar. İmam Malik Muvatto'da Nabi alayhissalotu vassalomdan Abu Hurayraga sanatlarini keltirib rivoyat qiladi. Nabi alayhissalotu vassalom aytadilarki, har bir payg'ambarning ijobat duosi bor edi. O duanı hamma peygamber işletip buldu. Lekin men icabet duayımını alıp koydum. Onu ümmetim için kıyamette işletemem dediler. Allah subhanahu ve teala وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى dedi. Tez günde Rabbin senge bir ede razı bulasam dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan sahabeler soruştu. Ya Allah'ın Resulü, siz nimadan rozi bo'lasiz? Payg'ambar alayhissalotu vasallam aytdilarki, bir dona ummatim jahannamda qolib ketsa rozi emasman dedilar. Nabiy alayhissalotu vasallamdan İmom Hokim Mustadrokda rivoyat qiladi. Sanatda biroz zaiflik bo'lsa-da, lekin buni boshqa hadislar quvvatlaydi. Hasan, sahih rivoyatlar bor. Oysha onamizning dadalari Abu Bakr Siddiq, onalari Ummu Rumman payg'ambar alayhissalotu vasallamning oldilariga kelishdi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam nima xizmat dedilar? Qaynota bilan qaynona. Qaynota aytdiki, "Ya Allohning rasuli, sizdan bir iltimosimiz bor. Shu qizimiz Oishani haqqiga bir duo qilsangiz u biz eshitsak" deyishdi. Ota-onaning orzusini qarang. Rasulullah dek zotdan kızlarının hakkıga dua sorab uşanı eşitmakçı. Peygamber aleyhissalatu vesselam, Allah'ım Ayşe'nin günahlarını keçir. Allah'ım Ayşe'nin aşkarayu mahfi günahlarını keçir. Allah'ım Ayşe'nin ötken u gelecek günahlarını hem keçir dediler. Degen de Abu Bakr Bram Hursan buldu. Ummu Rumman'ın gözlerinden yaş çıkıp gitti. Oysha onamiz xursandchiligidan payg'ambar alayhissalotu vasallamning ko'kraklariga, yelkalariga boshlarini qo'yib kuldilar. Shunda aytdilarki,
Ey Ayşe, ey Ebu Bekir, siz bu duadan xursand mısınız? Ya xursand bolamizdi. Allah'ın Habibi kızımız hakkıge dua kılı yaptı. Uzu mübaşaratan dua kılı yaptı. Bundan xursand bulmayız mı dedi. Şunda Peygamber aleyhissalatu vesselam ettiler ki, ey Ebu Bekir, mana şu duanı her namazımda ümmetim için kılamadım. Nebi aleyhissalatu vesselam bizni juda ham yaxshi ko'rardilar. Peygamber aleyhissalatu vesselamning hayotlariga e'tibor bering. Bir kuni Madinada qattiq qichqiriq bo'ldi. Haybatli qichqiriq. Odamlar uxlagan joylaridan cho'chib uyg'onishdi. Nima ekin deb ko'chaga chiqib, o'sha qichqiriq tomonga qarab borishsa, otni yalang'och holda minib olib Rasululloh kelyaptilar qichqiriq tomonga. Ummatning tashvishida kelyaptilar. Sahabalarga aytibdilar ki, "Men borib keldim, hech narsa yo'q, bemalol uxlanglar" deydilar. Rasululloh xavf bo'lsa, chiqib ummatning g'ami tashvishiga yugurib ketyaptilar. Muvattodagi hadis boshqa rivoyatlarda ham kelgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha asrab qolgan, iddihor qilib qo'ygan hadislarida duolarini zikr qilib aytadilar. Qiyomat kunida avvaliyu oxiri barcha insoniyat yig'iladi. Barcha insoniyat. Quyosh qo'lni ko'tarsak tegadigan darajaga pastlashadi. Insonlar xijolat teriga quloqlarigacha botishadi. Najot oldinda yo'q. Hamma o'zining tashvishi bilan bo'lib qoladi. Ba'zi rivoyatlarda payg'ambar alayhi salatu vasallam sahih rivoyatlarni keltirganlar. Bunda sahihayinda Buxoriy Muslimning rivoyati. Qiyomat kunida insonlar qip yalang'och o'rnidan turadi dedilar. Fatima onamiz juda ham hayoli ayol edilar. Ya Allohning rasuli, hamma yalang'och bo'lsa qanday bo'ladi u? Yuzlari qizarib xijolat bo'lib ketdilar. Payg'ambar alayhissalom aytdilar ki, qiyomatning haybati endi bo'ladigan hisob kitobning dahshatidan odamlar o'zini erkakmi ayolligini esdan chiqarib oladi. Birovga tikilish u yoqda tursin. Mana shu xavotir, mana shu talotumda odamlar bir-birlariga qarab, Alloh bilan bizni o'rtamizga tushadigan bir shafoatchi kerak. Kimga boramiz deyshadi. Hammaning xayoliga Odam alayhissalom keladi. Odamga boraylik. Hamma Odam alayhissalomning huzurlariga kelib, "Ey Odam, Alloh sizni o'z qo'li bilan yaratdi. O'zidan bo'lgan ruhni pufladi. Sizni payg'ambar qildi." Farishtalarni sizga sajda qildirdi. Bizni Alloh o'rtasida biz bilan shafoatchi bo'ling deydi. Barchamiz bir odamlar. Odam alayhi salatu vasallam aytadilarki, "Ey bolalarim, Alloh menga yemagin degan narsadan yeb qo'yganman. Buning hisobini qanday beraman? Nafsi, nafsi, nafsi" deydilar. O'zimga nima bo'ladi, men bilmayman deydi. Hozir hisob kitob boshlansa, nimaga yeding degan savolga javob bera olmaymanman. Nuhga boringlar deydilar. Barcha xaloyiq Nuh alayhi salatu vasallamning ro'barolariga kelamiz. Hey Nuh, Alloh sizni ikkinchi odam qildi. Alloh sizga nubuvvatni berdi. Alloh sizni qavmingiz bilan kemada qutqardi. Biz uchun Allohga shafoatchi bo'ling deydi. Nuh alayhi salatu vasallam aytadilarki, Allohning da'vatini 950 yil qildim. Qavmimdan faqat mening qarindoshlarimgina menga iymon keltirdi. Wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ozgina odam iymon keltirdi. Qolganlar shu darajada tazyiq qildiki, ularning qarshisiga duoyi bad qildim deydilar. Qur'oni Karimda qavmlariga duoyi bad qilinganligi bor. Ana shu duoyi baddan so'rab qolsa Alloh nima deyman men? Qavmingni duoyi bad qilding, nimaga desa nima deyman? Nafsi, nafsi, nafsi deydilar. Men buni qila olmayman. Sizlar Ibrohimga boringlar. Barchamiz Ibrohim alayhissalotu vasallamning oldilariga boramiz. Ibrohim alayhissalotu vasallam, "Men Sorani qutqarishlik uchun singlim deb qo'yganman Namrudni oldida." O'zi odatda majozan to'g'ri gapirganlar, lekin ta'riz yo'li bilan qarshisida turgan zolim tog'utdan qutulish uchun bir navi yolg'on gapirganlar.
Ana şu yolg'onimga qanday javob beraman? Alloh nimaga yolg'on gapirgansan sen desa, nima deb javob beraman? Nafsi, nafsi, nafsi deydilar. O'zim, o'zim nima bo'larkin? Musoga boringlar. Musoga kelishganda Musa alayhi salatu vasallam o'zlarining qavmlari bilan Qibtiyning janjaliga aralashganlarini dalil qiladilar. Men deydilar, Qibtiyni bir mush urib o'ldirib qo'yganman. Uning hisobini bera olaymanmi yo'qmi? Men o'zimdan boshqaning tashvishini ko'tara olmayman. Shafoatchi bo'la olmayman. Ummat Isoga borishga buyuradilar. Iso alayhi salatu vasallam bir uzr aytmaydilar, bir sabab keltirmaydilar, lekin shafoat yukini ko'tara olmasliklarini aytadilar. Shafoatga Muhammad alayhi salamga boringlar. Barchamiz Muhammad alayhi salatu vasallamning oldilariga boramiz. Biz Muhammad alayhi salamni yaxshi ko'ramiz, lekin Muhammad alayhi salam bizni bizdan ko'ra yaxshi ko'radi. Arshning qarshisida sajda qilaman deydilar. Sajda qilib shunday ilhom olamanki, Allohga bo'lgan hamd, Allohga bo'lgan sanoni o'sha kuni menga berilgan ilhom boshqa hech kimga berilmagan. Shunday hamd aytaman, shunday sano aytaman, Alloh taolo ya Muhammad irfa ra'sak sal tu'ta ishfa tushaffa deydi. Boshingizni ko'taring. Xohlagan narsangizni so'rang, berilasiz. Xohlaganingizni shafoat qiling, shafoat sizga beriladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ya Alloh, mening ummatimdan gunoh sababli, sag'ira gunoh sababli, boshqa sababli jahannamga kirib qolganlarini chiqar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning duolari o'sha joyda ijobat bo'ladi. Biz ummatlardan xato nuqson bilan jahannamga kirib qolganlarimiz jannatga chiqamiz. Yana sajda qiladilar. Yana shunday hamd aytamanki, bu hamd boshqa hech kimga ilhom qilinmagan. Alloh taolo boshingizni ko'taring, so'rang, berilasiz. Shafoat qiling, shafoatingiz qabul qilinadi deydi. Gunohi kabira qilgan ummatni Alloh taolo jahannamdan chiqarishini so'raydilar. Gunohi kabiralar ham jahannamdan chiqib jannatga kiramiz. Yana sajda qilaman deydilar. Sajdada bu safar yana o'sha avvalgi holat takrorlanadi. Endi birorta amali yo'q. Amal qilmagan. Hech narsa qilmagan. Lekin qalbida hardal urug'icha iymoni bor musulmonlar bo'ladi. Ana o'shalarni ham jahannamdan chiqar deb so'raydilar. Alloh subhanahu va taolo ularni ham jahannamdan chiqaradi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning shafoatul uzmo, eng katta shafoatlari biz ummatlar uchun eng katta mehribonchiliklari. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga bo'lgan muhabbatimiz muborak bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bunday zotning muhabbatiga sazovor bo'lishni hammamizga nasib qilsin. Rasulullohning muhabbatlari u zotning sunnatlari bilan erishiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning yurgan izlari bilan yurish orqali erishiladi. Rasulullohning o'zlarini, u zotning sahobalarini, u zotning merosxo'rlarini, u zotning mahbublarini yaxshi ko'rish bilan biz shafoatga erishamiz. Alloh taolo barchalarimizni ana shu shafoatga noil qilsin. Bunga o'xshagan Payg'ambar alayhi salatu vasallamning tug'ilishlari bilan xursand bo'ladigan ummat ekanimizga hamd aytaylik birodarlar. Mavlidni hali ham bid'at, islomda yo'q deb beodoblik qilayotganlar bilan mashg'ul bo'lmaylik. Ularda muhabbat bo'lmasa bizdami ayt? Ularning qalblari Rasululloh bilan xursand bo'la olmasa biz nima qilaylik? Bemor tabibga borsa, tabib o'zi bemor bo'lsa nima bo'ladi? Alloh subhanahu va taolo bizga Rasulullohning muhabbatini nasib qildimi? Allohga hamd aytaylik. Qul bi fadlillahi va bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khayrun mimma yajma'un. Allohning fazli bilan, Qur'on bilan, Allohning rahmati bilan, Rasululloh bilan xursand bo'linglar deyapti Alloh taolo. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Rasulullah'ın kilişleri bütün alemge rahmet idi. Bu rahmet bilen kursan buluş bid'at bulsa, ben sünnetini sevgen bid'atçı ben. Bu muhabbet barçamızga mübarek olsun. Uşbu Mescid-i Nebevi'nin kuruluşu da, uşbu Mescid, Allah Subhanahu ve Teala'nın mescidi, beytlerden birinin kuruluşu da, bizning zamonamizda barcha musulmon o'zbek zabon musulmonlarining ustozi bo'lgan
ustozimiz Şeyh Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Alloh rahmat qilsin. Bir olimning tashlagan izi inshaalloh to qiyomatgacha xizmat qiladi. Olimga ergashgan ummat doim najot topadi. Olimini yaxshi ko'rgan inson Rasulullohni taniydi. Rasulullohni yaxshi tanigan inson shafoatga noil bo'ladi. Alloh taolo barchamizni o'sha shafoatul uzmoga nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.